sevimli o'z kanalini followerlari, ya'ni a'zolarim. Bugun biz oilaviy dam olishga chiqdik. Bugun biz yashab turgan shaharda, ya'ni Kanadada 1-iyul Kanada kuni bayrami. Bizda hali ham havo sovuq, yomg'ir yoqqan. Shoboda armiyasini bunaqa mashinalarni olib chiqib qo'yib qo'ygan odamlar, xalq kelib rasmga tushish uchun. Odamlar sayrga chiqqan, dam olib, aylanib turishdi. Bugun bularda katta bayram nishonlashyapti. Kanadani necha yilligini aniq bilmayman hali. Lekin bayrami. Sovuq bo'lsa ham odamlar hamma aylanib yuribdi. Bu yerda konsert bo'lyapti.